Assalomu alaykum, hurmatli Uzro obunachilari, sizlar bilan Surab Haydarov. Uzr, biz YouTube'imizga dars qo'ymay qo'ygan edik. Bugun mana boshlashga, yana boshlashga qaror qildik. Buni sababi bizning o'zimiz shaxsiy ishlar, shaxsiy zakazlarimiz, ya'ni buyurtmachilarimiz bor edi. Shuning uchun biz darslarni to'xtatishga majbur bo'lgan edik fiziki jihatdan. Shuning uchun biz qaytdik va siz bilan Surab Haydarov. Bugungi mavzumiz Quark birjasiga qanday qilib Quark joylashtirishimiz mumkin. Ya'ni bir sizga qulog'ingizga boshqacha eshitilayotgan bo'lishi mumkin, Quark birjasiga Quark yuklash. Ya'ni bu birjada, mana birjani ichiga kiradigan bo'lsak, birjani ichiga kiradigan bo'lsak, birjani ichiga bilamizki Quark.ru saytiga kiramiz. Mana shu sayt orqali biz nima deydi? O'sha zakazlar olishimiz mumkin. Avval darslarda o'tganmiz. Endi qaranglar, bu yerda Quark degan narsa bor. Quark degan narsa bu mana rezervnoy akkauntim, ya'ni nima deydi? Bu kerak emas akkauntim, bu mana Quarkdagi kerak emas akkauntim. Endi bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, Quark degan yozuv bor. Ya'ni My Quark degan narsa bor. My Quark nima edi? Bu siz o'zingizni, klientlaringizni, o'zingizni buyurtmachilaringizni tez topa olishga harakat qiluvchi narsa. Ya'ni siz o'zingizni, klientlaringizni My Quark, Quark agar tashlasangiz, Quarklar orqali topishingiz mumkin. Quark ya'ni nima? Quark misol uchun biz dizayn logotip qismiga kiramiz. Logotip bosdim. Mana, misol uchun mana bu narsalar, mana razrabotka unikalnog logotipa, unikalniy logotip iskhodniki v podarok va hokazolar, ana bu narsalar, mana turburchakda turgan narsalar, bular Quark deyiladi. Ya'ni bu yerda menga ish qilgan freelancerlar, sizga ish qilgan freelancerlar o'zlarini nima deydi, mahsulotlarini umuman qilib biladigan narsalarini shu yerga joylashtirishadi, mana shu knopkaga joylashtirishadi. Endi bu yerda ko'rishimiz mumkin, tepa qismida bu preview turadi. Ya'ni preview qanchalik chiroyli bo'lsa, odam to'rtib bilsa, o'shanchalik topga chiqish oson bo'ladi. Ya'ni kim odam o'shanga qiziqib, rasmga qiziqib misol uchun kiradi. Shuning uchun preview taxlashda ham o'zini usullari bor. Buni ham dars mobaynida o'rgatib ketamiz. Misol uchun mana bu narsa mana o'zimga tortdi. Misol uchun mana yaxshi taxlangan preview. Ustiga bitta bosamiz, misol uchun kirib ketadi, Quarkga kirib ketadi. Misol uchun bu yerda ko'rishimiz mumkin ekonom standart degan narsalar bor. Buni bularni o'z darslar mobaynida o'tib ketamiz. Asosan Quarklar shunaqa bo'ladi. Har hamma yo'nalishda har xil Quarklar bor. Misol keyin to'xtalib o'tamiz. Mana bu olovchan belgisi, olovchan logotipi. Mana bu narsa nima? Bu очень популярная rubrika degani, ya'ni mashhur hozirgi kunga kelib shunga talab ko'p, ya'ni logotiplarga hozirgi talab ko'p tadbirkorlar, umuman o'sha olaylik IT sohasidagi mutaxassislar yoki IT sohasi bo'lmagan mutaxassislar ham kirib Quarkga misol uchun ana shu logotipni eng ko'p buyurishyapti. Logotipni, veb dizaynni, ikonkalarni, dizayn sotsiyal, 3D grafika, fotomontaj shunaqalarni ko'p buyurishyapti ekan. Shuning uchun olovchani rasmi turadi bu yerda. Endi keling bunga to'xtalib o'tamiz. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, mana bu narsa o'sha nomi, ya'ni calling deyiladi, ya'ni called nomi, nom beryapti razrabotka unikalnog bota, ya'ni bu bot logotipi, ya'ni bu logotip yaratar ekan. Bu yerda mana pastroqda o'sha yaratuvchini nima deydi, nickname turadi. Ya'ni o'sha freelancerda nickname yoki ismi turishi mumkin. Keyin sal o'ng tarafroqqa olaydigan bo'lsak, bu yerda yulduzcha, ya'ni o'sha freelancerda reytingi, ya'ni 5 yulduz, hali bir ommatda ham nima deydi, olgan bo'lsa ham o'zini oqlagan, ya'ni professional freelancer. Mana bu yerda ana shu rubrikadagi, ya'ni ana shu Quarkdagi tugatgan zakazlar soni 130 ta, Quark 130 ta zakaz tugatgan ekan. Bu pastroqda buni man ko'rgan Quark deb turibdi, ya'ni men ichiga kirganim uchun shunaqa galochka paydo bo'ldi. Mana bu narsa sizga yoqqan bo'lsa, siz iz brendingizga o'zingizni saqlab qolishingiz mumkin, yoki bu sizga yoqqan bo'lsa like bosishingiz mumkin deydi-ku. Mana bu yerda 3000 degani 3000 rubldan boshlab va hokazo, ya'ni 3000 rubldan boshlab sizga logotip yaratib berar ekan. Endi so'rashingiz mumkin, biz qanday qilib shunaqa Quarklar chiqarishimiz mumkin? Quarkga kiramiz. O'sha mana bu kirgan paytimiz, Quark.ru ga kirgan paytimiz ikkita narsa turadi. Ya pokupatel turadi, ya prodavets turadi. Pokupatelda biz prodavetsga bosib, Quarkimizni joylashtiramiz.
Yani sotuvchi bo'lib coworkimizga joylashtiramiz. Menda cowork turibdi, mana ko'rishingiz mumkin. Prosmotr 49 da, ya'ni men rezervni account bo'lgani uchun men o'zimga nima deydi? Moddiy coworkcha qilib qo'yibman. 49 ta odam ko'rgan, 2 ta prodaja, 2 marta sotganman. 800 rubl ishlaganman shu cowork orqali. Ya'ni bu mana umuman sohaim emas, ya'ni bu nakrutka, nakrutka mana sohaim emas, lekin shunday bo'lsa ham topganman, zakaz topganman. Xo'p. Endi kelinglar qo'yib ko'ramiz, bitta sazdat qilib ko'ramiz, cowork sazdat qilib ko'ramiz. Sazdat cowork'ni bosamiz. Endi bu yerda ko'rishimiz mumkin, sazdaniya cowork'ga chiqadi. Asnovnoy, endi bu yerda nazvaniya, ya'ni siz nima qilasiz? Misol uchun men yana dobavlyu podpishchikov deb yozaman. Dobavlyu podpishchikov deb yozaman. Misol uchun dobavlyu podpishchikov. Endi rubrikani tanlayman. Misol uchun bu yerda har xil narsa yozsa bo'ladi. Misol uchun sazdan bata deb yozsam bo'ladi, ya'ni bot sazdat qilaman deb yozsam bo'ladi. Endi osonrog'i dobavlyu podpishchikov deb yozaman. Dobavlyu podpishchikov. Endi rubrika degan narsa bor. Rubrikalarni bossak, ko'p rubrikamiz bor. Misol uchun dizayn, razrabotka, bot razrabotka, IT, dizaynga aytgandek logotip, UI UX dizaynlar, razrabotka, IT-ga, o'sha nima deydi? Android ilovalar yaratish, veb-saytlar yaratish va hokazo. Tekst va perevodlarga bu yerda ham tekstlar, perevodlar bilan shug'ullanish bo'ladi. SEO trafikda ham o'ziga yarasha cowork'lar, ya'ni rubrikalar bor. Sotsiyete reklama, ya'ni aynan hozir biz sotsiyete reklama qilyapmiz, ya'ni bu nima deydi? Ijtimoiy tarmoqlar va reklama. Shu rubrika audio video syomka, ya'ni bu yerda siz MP3-ingizni nima deydi? MP4-ga o'tkazishingiz mumkin, MP4 After Effects'dagi videolarni berib, bironta freelancerga taxlatishingiz mumkin va hokazo. Biznes va hayotda, endi biznes va hayotda bu yerda oson pullar ishlash mumkin. Xo'p, endi biz sotsiyete reklamani bosamiz, chunki biz o'sha tushuntirib o'tay, men nima qilishimni. Manda shunaqa priloženiya bor, tashlab olgandim, 2019-yil tashlab olgandim. Bitta freelancerdan tashlab olganman. O'sha nima deydi? Живой odamlar qo'shadi, Telegramga живой odamlar qo'shadi. Shunaqa edi. Shuning uchun tashlab olgandim. Hozir priloženiya ham bor, qo'shib bilaman-da. O'sha odam qo'shib bilaman. Rubrikani tanlaymiz. Rubrikada manda reklama IPR, ya'ni reklama IPR mana rubrikam. Bo'lsamiz bu yerda to'xtanglar, to'xtang, adashdim, uzr. Sotsiyete reklamadan keyin sotsiyete SMM bosiladi. Ya'ni ana shu rubrikada, ana shu qismda bizda sotsialni sessiyalar chiqadi. Mana Telegram bosiladi, sotsiyete Telegram. Pastroqqa tushsak tip, ya'ni tip qanaqa tip? Sazdaniya nastroykan, Telegram nastroykasimi, yoki bir kanal administratsiyasimi, yoki bir optimizatsiyasimi, yoki bir targetingimi kanalni, prosmotrlarni ko'paytirishmi yoki podpishchiklarni ko'paytirishmi? Men podpishchiklarni bosaman. Bu yerda aytadi, o'sha qabul qilaman, xaroshoni bosaman. Keyin tip podpishchikov realniy люди qilaman. Будьте внимательны при определении типа подписчика. Если покупать, обратитесь с жалобой, что подписчики боты, то деньги будут возвращены покупателю. И на это берешь кирек, и ман реальные люди не бося. Я не ман, мадиде. Живой одам лану хуши баламан, шучун ман хич кандай хурмай, хорошо он босу баламан. Кин, обложка кворка. Эткенем дек, бюрда, кворкна обложкасы керек. Обложка размеры 660-ке, минимальный размеры 660-ке, 440 бөлеш керек. Кин, мадиде, 10 MB'dan katta bo'lmasligi kerak hajmi. Hajmi rasmni. Rasmlar JPG, JPEG, PNG variantda qabul qilinadi bu yerda. Endi kelinglar rasmni topamanda, uni onlayn dizaynni qilaman. Misol uchun Telegramda yozaman. Telegramda yozdim. Misol Telegramda yozdim. Yaxshiroq rasm topaman. Yaxshiroq rasmni. Misol mana shu rasm yoqdi menga. Mana shu rasm olamanda, saxranitskak qilib izobrazheniyaga. Telegram deb, Telegram deb saxran qilamanda, saxranits qilamanda. Keyin mana bu saytga o'taman. Mana. https://pixlr.com ga o'tib, mana .com ga o'taman-da. Ana shu yerda nima deydi? Onlayn redaktor redaktirovani qilaman. Shu saytda onlayn redaktor qilaman. Ya'ni redaktor degani o'sha sal Photoshopda o'rniga shu oddiy onlayn qilaman.
online redaktor yani online dizayn ustida ishlab qo'yaman salgina rasmni. Tak, saqlanib qilganmiz, select deb saqlanib qilganmiz, mana. Открыть qilaman. Mana открыть qildim. Podpishchik, ya'ni podpishchiklar sonini yozib qo'yaman odamlar kirishi uchun. Добавить text text qilamanda, misol uchun mana bu yerda yozaman. 2000 Yani katta harflarda yozsam o'ziga cho'qiradi-da. Betish podpishchikov deb yozaman. Xohlasam bu yerda shriftlarni o'zgartiraman, xohlasam. Xohlasam o'zgartirmayman. Misol mana shunaqa shrift yo'qdi menga. Xohlasam razmerini kattaroq qilaman, xohlasam. Razmerini kattaroq qildim. Mana shu yerga qo'yib qo'yaman, misol. Qilib bergandan keyin sahrangizda bo'lsaman. Загрузить bo'lsaman. Tushdi. Tushgandan keyin buni qayerda tushganini bir ko'rib olishim kerak. Joyiga tashlab qo'yamanda. Obloshkani yuklayman. Select deb yuklayman. Select. Открыть. Mana. Ko'rishimiz mumkin. Ko'rishimiz mumkin. Ko'rishimiz mumkin, mana shunday bo'lib tushadi. Ya'ni produlojit bo'lsa-man, mana shunaqa bo'lib tushadi. Ya'ni obloshkamizda rasm mana shunaqa bo'lib tushadi. Ya'ni chiroyli ko'rindi. Oson redaktor qildik. Endi opisaniya, ikkinchi qismga o'tamiz, opisaniya qismi. Opisaniya qismida men o'zim yozgandim. Mana misol uchun mana bunday yozganman. Dobrый день, имею большой опыт в сфере добавления реальных людей в группах Telegram. Даю гарантию на своё дело deb yozganman. Ya'ni xayrli kun, katta optim bor, o'sha realni odamlar gruppaga, Telegram gruppaga realni odam qo'shib bilaman, optim bor, garantiya beraman o'zimni ishim bo'yicha deb yozganman. Buni copyright qilamanda. Shuna qo'yaman. Endi ko'pincha masalaga sekretni bitta sekretni ochaman. Ko'pincha o'sha tadbirkorlar yoki masalan bir olaylik zakazchiklar mana bu garantiya so'zini izlashadi. Men mana shaxsan menda shunday qo'yganlarni bilmadim. Garantiya so'zini izlashadi. Ya'ni garantiya men garantiya beraman degani o'sha sizni nima deb 70% klientlar oldida siz o'zingizni yuqori chiqarib qo'yadi, ya'ni qo'rqmaydi-da, garantiya berib olaman degan gapingizga ishonadi. Haqiqatan ham garantiya berish kerak, lekin od pokupatela nujna degan jarayon nima degan? Ya'ni bu u sizga yozishdan oldin nimalar kerak, sizga nimalar kerak? Masalan, uchun Telegram gruppaga odam qo'shish uchun menga nimalar kerak bo'ladi? Mana yozganman bu yerda ham. Mana misol Нужна ссылка для вашей группы. Ya'ni gruppangizni ssilkasi kerak. Ya'ni o'sha bilamizki, agar ssilka bo'lmasa, biz qayerdan topamiz gruppani yoki bir boshqa. Если группа закрыта, сперва откройте её. Ya'ni agar gruppamiz gruppangiz yopiq bo'lsa, ya'ni закрытый доступда bo'lsa gruppangiz, uni ochishingiz, ochishga majbursiz degan ma'noda. Keyin bu yerda нужно чёткое техническое задание degani TZ degan narsa bor. Freelancerlar yaxshi tushunadi TZ-ni. Ya'ni texnik zadaniyasiz, chotki texnik zadaniyasiz ish olib bo'lmaydi. Keyin продолжить bo'lsamiz. Продолжить bosganimizda ana endi bu yerda qaranglar. Bu yerda stoimostchi opsiya, ya'ni qancha narxlaysiz, qancha siz nechta odamni qanchaga qo'shasiz. Misol uchun siz geotargeting qilasizmi? Ya'ni men Navoiy viloyatidan bo'lsam, Navoiy viloyatining odamlarini qo'shib bilamanmi? Yoki bir u menga Sochidan odam kerak desa, ya'ni Rossiyadagi Sochidan odam kerak, o'sha yerda 1000 ta odam qo'shish kerak desa, men uni qo'shib bilaman. Ya'ni menda geotargeting bor. Ya'ni выбор возраста подписчиков degan nima deydi? Akoshka bor, men uni qila olmayman. Ya'ni o'sha podpishchikni yoshini siz qilib bilasizmi yo'qmi? Yo'q, men qila bilmayman. Выбор пола, ya'ni erkaklar, ayollar. Erkaklar bilan ayollarni men birga qo'yishaman, uni ajratmaganman. Bunaqa narsalar yo'q. Buni asosan targeting, target oldiklar Instagramda, keyin tak Instagramda, Facebookda ko'p qilishadi. Выбор пола, выбор интерес подписчиков shunaqa. Постепенное привлечение подписчиков. Bu asosda o'sha 1000 tagacha yetamanmi yoki tez-tez yetaman? Buni o'zim bilamanmi? Mana shu uchun bunoqa bo'lsaman. Количество подписчиков. Misol uchun men 1000 ta qo'shib bilaman, deylik. Срок выполнения, ya'ni bir kunda qo'shib bilaman. Цена 400 rubl. Ya'ni 400 rublga men 1000 ta odam qo'shib bilaman. Цена за 100 подписчиков bo'lyapti 40 rubl. Shunaqa narsa. Shunaqa narsa. Endi
Buyurda dополнительно agar opsiyangiz bo'lsa, dополнительно opsiyangiz bo'lsa, siz bemalol dополнительно opsiyani yozasiz. Misol uchun men 2000 ta podpishchi qo'shmoqchi bo'lsam, 2000 podpishchikov katta harflar bilan yozaveraman. 2000 podpishchikov 2000 podpishchikov misol uchun qanchaga qo'shaman? Misol uchun 400 rublga qo'shaman. Misol uchun 800 rublga qo'shaman endi 400 rubl 1000 ta podpishchik bo'lsa 2000 ta podpishchik 800 rubl bo'ladi. Podskazka для покупателя podpishchik deb yozaman. Shu. Keyin gotovo tugmasini bossam avtomatik tarzda уже bizani coworkimiz o'sha coworkning adminlari tomonidan ko'rib chiqiladi. Mana ko'rishimiz mumkin. Ko'rib chiqiladi mana. Ketdi uje. Ko'rib chiqilishga ketdi. Ko'rishingiz mumkin. Ya'ni shunday qilib coworklar qo'shiladi. Misol uchun coworkni yana qaytib bossak, mana moderatsiya degani, ya'ni o'sha ko'rib chiqishyapti manigina. Bitta требует исправления bitta остановлены uchtasi остановлены bo'lgan ma'nikilarni bittasini to'g'irlashim kerak bittasi mana moderatsiyada moderatsiyani bitta ustidan bossak mana davolay podpishchikov turibdi ko'rishingiz mumkin bu yordamida siz o'zingizni klientlaringizni tezroq topishingiz mumkin bo'ladi o'zingizni klientlaringiz tezroq topishingiz kerak mumkin bo'ladi keyin ko'rishimiz mumkin yana qaytdimiz mana bu Quark Adobrim bo'ldi ko'rdinglarmi ya'ni o'sha Quarkimiz bizani Adobrim bo'ldi ya'ni mana aktivni ya'ni bu narsa hozir ko'p ko'p freelancerlarga ko'p nimaydi tadbirkorlarga ko'p klientlarga bu narsa ko'rinadi va o'zimizni daromadimizni topamiz sog' bo'ling salomat bo'ling siz bilan Suhrob Haydarov bo'ldi agar videomiz yoqqan bo'lsa like bosing shu ko'proq odam o'rganishi uchun videomizni tarqatishga ham yordam bersangiz nur ustiga alo nur bo'lardi rahmat salomat bo'ling